Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Efirda taraqqiyot formulasi ko'rsatuvining navbatdagi soni va biz sayyor ko'rsatuvlar turkumini davom ettiramiz. Bugun biz asosiy rakursimizni, to'g'rirog'i fokusimizni milliy urug'chilik hamda seleksiya bilan mashg'ul bo'lgan muassasaning faoliyatiga qaratamiz. To'g'rirog'i ana shu segmentda paydo bo'lgan va amalga oshirilayotgan ishlamalar to'g'risida sizlarni voqif qilmoqchimiz. Demak, boshladik. Fotimaxon, siz hozir laboratoriya bilan tanishguningizcha, men mana shu muassasaning tashkil etilishi va uning mohiyat hamda ahamiyati to'g'risida suhbatni boshlab turaman. Marhamat. Assalomu alaykum, Botir aka. Aynan yuqorida biz ko'rsatuv boshlangan paytda milliy urug'chilik hamda seleksiya masalalariga bag'ishlanadi deb aytdik. Aytingchi, bu borada mamlakatimizdagi vaziyat qanday? Milliy urug'larni yoki navlarni yaratish bo'yicha to'g'ri uni tuzaganlari va seleksiyalar bilan birga amalga oshirilayotgan ishlar va uning istiqbollari qanday? Bu markazimiz asosan mana shu qishloq xo'jaligini mana shu urug'chilik sohasida seleksioner olimlarimiz birlashtiriladigan va ularni tayyorlaydigan bo'ladik. Qarang, hozir mana dunyo bo'yicha hozir mana bu pandemiya davrida ko'p mamlakatlar hattoki o'zining mahsulotni o'ziga yetishtira olmasdan, yetkazib bera olmasdan, demak, chetga chiqarish imkoniyati yo'q. Bizning O'zbekistonda mana shu oxirgi islohotlar natijasida hozir mana paxtani qisqarib, meva sabzavotchilikka e'tibor berilishi bu o'zimizni dasturxonimizdan tashqari xalqimizdan tashqari, demak, eksportga ham ketyapti. Qarang, qovun tarozimiz ham hattoki eksport bo'ldi bu yilgi ko'rsatkich. Mana bu juda ham katta bir O'zbekistonni 4 ta fasli borligi va juda ham shu 4 ta faslida o'ziga xos mevalarini, o'ziga xos sabzavotlarni yetishtirish imkoniyati bor mamlakat. Biz faqatgina paxta, shu paxta bo'yicha ketdik. Mana shu joyni tashkil qilinishidan maqsad ham shu bo'ldiki, urug'chilarimiz, ya'ni seleksioner olimlarni tayyorlaydigan sabzavotni seleksiyasi bilan shug'ullanish, yoshlarimizni shu sohaga yo'naltirib, yangi navlarni yaratishga qaratish uchun mana shu markaz tashkil qilindi. Botir aka, meni tushunishim bo'yicha, demak, biz hozir aynan qishloq xo'jaligiga tayanch mutaxassislarni yetkazib beruvchi, amaliyotchilarni to'g'rirog'i tayyorlab beruvchi mamlakatimizdagi ilk, ya'ni seleksionerlarni bitta joyga birlashtirgan markazda turibmiz. Mana shu ochilish arafasida turibdi bu markaz. Demak, uni funksional vazifalar nimalardan iborat bo'ladi? O'qish uchun ham sharoit bor bu yerda. Bemalol dars o'tish jarayonlari, nazariy bilim, laboratoriya, dalalarga chiqib, demak, tajriba maydonlarida o'tkazish. Maqsadimiz mana shu qishloq xo'jaligida bilamizki, har birta tayyorlanayotgan kadrimiz bu yerda qo'li bilan o'zi qilib, o'zi ko'zi bilan ko'rib, uni 2 yil davomida magistrlarimiz shu ustida ishlash kerak. Ana shundagina bo'lib mutaxassis bo'ladi. Ana undan keyin biz bu yerdagi kadrlarimizni ilmiy tadqiqot institutlariga borib yuboramiz va ilmiy tadqiqot institutlarida ular o'zlarini faoliyatini, o'zini sohasidan kelib turib, kimdir sabzavotchilik, kimdir g'allachilik, kimdir paxtachilik sohalarida borib u yerda o'zini faoliyatini olib borib, yangi nav yaratishga imkoniyatlar yaratiladi. Bu yer qishloq xo'jaligi bilimlari innovatsiyalar bo'yicha milliy markazga aylantirildi. Bu Amerika Qo'shma Shtatlari bilan Xitoyda mana shunaqangi markazda tashkil qilingan. Mana xuddi shuni endi o'zimizni milliy markazimiz, ya'ni tashkil qilinmoqda. Qishloq xo'jaligini raqamlashtirish, qishloq xo'jaligini, demak, xizmat ko'rsatuvchi tashkilotlar, ya'ni o'simliklar klinikasi deymiz, mana juda katta bir bizada hozirgi kunda dolzarb bo'lib turgan sohalardan agroxizmatlar yoki bo'lmasa o'sha hali tuproq unumdorligini aniqlaydigan laboratoriya xizmatlari, mana shunga o'xshagan xizmatlarni ham bu yerda tashkil qilinib, buni faoliyatini yana takomillashtirib kengaytiriladigan bo'ldi. Har birta viloyatda mana xuddi shunaqangi markazlarimiz tashkil bo'ladigan bo'ldi. Xorijiy kelayotgan mana hamkorlarimiz bor, juda ham ko'plab keladi. Hammasi kelgan paytida tarqoq bo'lardi. Endi mana shu markaz orqali bir joyda, demak, ular jamlanadi, bir joyda, demak, ularni o'shaligi tavsiyalar olinadi. Kerak bo'lsa ularni onlayn tarzida butun o'sha viloyatdagilar eshitadi va yangiliklardan ular ham bahramand bo'ladi, ular ham bilib turadi. Keling, markazni o'ziga xosligini xonalar va laboratoriyalar orqali tushuntirib bersak, chunki hamda ham bizni ko'rayotganlarda to'g'ri tushuncha paydo bo'ladi. Undan tashqari bu qishloq joylarida yoki viloyatlarda aynan bu kabi markazlar tashkil etilgunga qadar bu dasturul amal bu xizmat qiladi. Qaysiki mana shu kabi yo'nalishda agarda ish olib borsa to'g'ri degan, to'g'rimi? To'g'ri. Uch qavatli binoda jami 61 ta xona joylashgan bo'lib, shundan 21 tasi, ya'ni birinchi qavat to'liq laboratoriyalardir. Ayni paytda biz qishloq xo'jaligi mahsulotlarini sertifikatlash laboratoriyasiga kirib kelmoqdamiz. Bu yer ko'rib turganingizdek
odatda xodimga moslashtirilgan va mahsulotlarni tashqi ko'rinishi hamda tarkibini o'rganuvchi qurilmalar bilan jihozlangan. Laboratoriya ishlari bilan bizni dotsent Aktam Azizov tanishtiradilar. Assalomu alaykum Aktam aka. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Bizning laboratoriyamiz bu qishloq xo'jalik mahsulotlarini sertifikatlash laboratoriyasi bo'lib, laboratoriyaning asosiy vazifasi nimalardan iborat? Laboratoriya ko'p funksiyali laboratoriyaga kirib, bugungi kunda bu qishloq xo'jalik mahsulotlarini va bundan tashqari oziq-ovqat mahsulotlarini sertifikatlash jarayonida bo'ladigan barcha bosqichma-bosqich ularni tarkibi jihatidan tekshiruvlarni amalga oshiriladi. Ular eng zamonaviy laboratoriyalar bo'lib, ularni mana shu mahsulotlarning tarkibidagi kichik zarrachalargacha, kichik qoldiq, pestitsidlar qoldiqlarigacha tartibigacha o'rganib ko'rish imkoniyatiga ega. Aytam aka, keling, mana shu siz aytgan laboratoriya tajribalarini o'sha joyni o'ziga borib o'rganamiz. Ungacha bitta savolga aniqlik kiritsak yaxshi bo'ladi. Aynan mana shu yerda laboratoriyadan o'tgan mahsulotlarimizga sertifikat berish mumkinmi? Sertifikat berish qayerda amalga oshiriladi? Bu yerda hozir juda to'g'ri savol berdingiz. Birinchi navbatda bu ishlar nima uchun qilinyapti? Agar bugungi kunda biz davlatimiz siyosatiga qarasak, butun dunyo talabiga e'tibor beradigan bo'lsak, biz dunyo talabi shunaqa bo'lyapti, iste'molchi bugungi kunda o'sha o'zi iste'mol qilayotgan mahsulotni to'liq xarakteristikasiga, o'shani to'liq tarkibiga ishonch hosil qilishi, o'shani bilishga intilyapti. Endi bu yerda hozir boshlang'ich bosqich bo'lib turibdi. Boshlang'ich bosqichda biz normativ bayonnoma protokol bo'yicha siz mana shu kelinki qanday mahsulot bo'ling, keling mana uzum mahsuloti bo'ladigan bo'lsa, o'sha uzum mahsulotga taalluqli bo'lgan, o'sha talab qilinadigan barcha kimyoviy tarkib bo'ladimi, tarkibi tashqi ko'rinishi bo'ladimi, o'shalar haqida bayonnomaga kiritilgan bo'ladi. Keyingi bosqich mana shu bayonnoma bilan siz sertifikat agentligiga borib, uni siz olish huquqiga egasiz. Kelajakda bu birinchi bo'lib biz mahalliy o'zimizni O'zbekiston standartiga biz sertifikat olishda akkreditatsiyadan o'tishimiz kerak. Keyinchalik mana shu narsa rivojlantirilib, bu xalqaro akkreditatsiyadan o'tish rejalashtirilgan. Lekin hozir siz ko'rib turgan boshlang'ich bosqichda biz buni haqiqatan o'sha normativ bo'yicha sertifikatga loyiqligini ko'rsatib berish imkoniyatiga egamiz. Endi qarang, mana shu laboratoriyalarning o'zida keyinchalik haqiqatan ham aytganingizdek normativlar qabul qilingandan so'ng sertifikat mana shu yerning o'zida berilishi ham mumkinmi? Haqiqatan to'ppa to'g'ri aytyapsiz. Bizda asosiy maqsadimiz ham shu. Bugungi sharoitdan kelib chiqib, biz 6 oydan 1 yilgacha bu mahalliy akkreditatsiyadan o'tkazishimiz mumkin. Keyingi jarayonda bu uzoqroq vaqt oladi. U yerga yana qo'shimcha talablar qo'yiladi. O'sha talablardan kelib chiqib, 2 yilgacha davom etishi mumkin. Demak, bu yerdagi laboratoriya ishlari bilan tanishamiz. Birinchi navbatda mahsulotning nordonligi. Ya'ni bu nima? O'sha fan tiliga aytadigan bo'lsak, kislotnis deymiz yoki nordonlik miqdori mana bu yerda hozir aniqlanyapti. Demak, aytam aka, mahsulot nordonligini qanday aniqlanishi? Keling, dotsentimizni o'zidan eshitamiz. Assalomu alaykum. Hozir biz uzum sharbatini tarkibini muhitini o'rganyapmiz. Hozir uni tarkibini o'rganishda ko'p usullari bor. Hozir biz ekspress metoddan foydalanib pH muhitini o'rganyapmiz. Keling, sodda qilib tushuntiramiz. Bu nima uchun kerak o'zi? Bu mahsulotni iste'mol bobligini belgilash uchun kerak bo'ladigan asosiy parametrlardan biri hisoblanadi. Ya'ni sertifikat talablaridan biri. Xuddi shunday. Shavkat aka, rahmat. Demak, kuzatishlarni davom ettiramiz. Aytam aka, bizga navbatdagi kunda haqida gapirib bersangiz. Misol uchun mahsulot saqlangan yoki qayta ishlangan paytda uni tarkibida qolib ketayotgan namlik miqdori juda muhim hisoblanadi. Bu namlik miqdori nima? Ertaga namlik ko'p qolib ketsa, bu ertaga har xil mikroorganizmlar rivojlanishiga olib keladi. Va kam bo'lsa, bu ertaga haddan tashqari qurib ketgan, uni iste'mollik xususiyatini yo'qotganini ko'rsatib beradi. O'shaning uchun uskunada biz misol uchun quritilgan mahsulotlarning tarkibidagi qoldiq namlikni me'yorida yoki yo'qligini aniqlab beradigan bir bor hisoblanadi. Demak, keyingi tajribamizni kuzatamiz. Keyingi tajribamizga keladigan bo'lsak, mana bu eng zamonaviy mikroskoplardan ko'rib turibsiz. Mikroskopni asosiy vazifasi siz bilasizki, bu yerda ko'proq biz mahsulotlarni ekish usulida ko'ramiz. Lekin bu yerda shunaqa bo'layaptiki, yangi uzib kelingan mahsulotning tarkibidagi har xil parazitlar bo'lishi mumkin. O'shaning uchun biz mana qo'ygan paytimizda ularni tarkibini, masalan, o'shalarni bor yo'qligini ko'rib olish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Demak, tajribada uzum mahsuloti, to'g'rimi? Bu yerda uzum mahsuloti, ha, uzum mahsulotini faqat mana yangi uzilgan paytda buni sharbatiga qarab, uni tarkibini, tarkibidagi parazitlar, har xil hasharotlar bilan zararlanganlik darajasini ko'rish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Bu juda katta. Hozir zararlanganmi, yo'qmi?
Bu yerda hozir zararlangan darajasi yo'q. Bu yana yangi uzilgan ham talabga javob beradi. O'sha tomonlama mana xulosa qilib birdan bera olish mumkin. Rahmat. Keyingi uskunamiz eng sizga aytganlarimdan bittasi bu noyob uskunalardan bittasi. Bu masalan bizda dalada yetishtirish paytida qanchalik ximikatlardan foydalanganmiz yoki yerdi strukturasidan oziq-ovqat mahsuloti yoki qishloq xo'jalik mahsulotlariga qanaqa zararli moddalar keldi yoki oddiy so'z bilan aytadigan bo'lsak pestitsidlar, gerbitsidlar qoldiqlarini aniqlab beradigan asbob. Juda noyob hisoblanadi, murakkab hisoblanadi va bundan chiqqandan keyin o'zi mahsulot haqida juda ham to'liqroq biz tan bilib boshqa yo'q ko'z bilan ilg'amaydigan xarakteristikali ma'lumotlarni o'rgana olamiz. Demak, bu yerda faqat tuproqmi yoki mevami qanaqa mahsulot o'rganiladi? Bu yerda umuman tuproqdan boshlab mahsulotni tayyor bo'lguncha hammasi ketma-ketlikka aniqlash imkoniyatiga ega. Faqat o'zini holatiga keltirgan holda o'shani substrat maxsus tayyorlanadi, o'shalar bo'yicha keyin talab bo'yicha ko'riladi. Tushunarli. Bu yerda? Endi bu yerda mana shu siz bilan ko'rgan bu yerda ko'rsatilayotgan namunalar hammasi bu yerda kompyuterda chiqariladi. Bu yerda ishlayotgan mutaxassis o'sha bo'yicha qo'l qo'yib umumiy oxirgi xulosa chiqarib beradi. Bu laboratoriyalarimiz nima uchun kerak? Har bitta hududda yangi texnologiyalar. Ham bu yerda mana yuqorida aytib o'tdik, talabalar ham shu yerda amaliyotini o'tiydi kelib. Magistrlarimiz bevosita shu yerda. Ilmiy xodimlarimiz ilmini olib. Ular uchun sharoit ushbu markazda bo'lish kerak. Yaratilgan texnologiyalar keyin o'sha joylarga tashkil qilinadi. Marhamat, mana bu yerda donor saqlash va o'stirish xonasi. Marhamat. Mana bu yerda demak, bevosita bu laboratoriyada demak, xodimlarimiz o'zlarini ilmiy tadqiqotchilar, ya'ni o'simliklarni rivojlanishi, o'simliklardagi kechayotgan o'zgarishlar va ularni chidamlilik darajalari va har xil holatda o'simlikni bevosita o'stirib, har xil sharoitda issiqqa chidamli bo'lgan o'simliklarni sinash mumkin. Qurg'oqchilikka, namgarchilikka qanaqa bardoshliligi, mana shularni o'rganib, in vitro usulida bularni demak, ko'paytirish yo'lga qo'yiladi. Mana Jahongir bizada mutaxassisimiz, marhamat Jahongir. Assalomu alaykum. Qisqacha tushuntirib bersangiz. Bu jarayon o'zi asli kimyoviy hamda fizik bosqichlardan iborat bo'lib, hozirda mana fizik bosqichini ko'rib turishimiz mumkin. Ya'ni bunda o'simlikni o'sha virussiz holatga olib kirib olish uchun apikal meristemalari olib kelinadi laboratoriyamizga hamda u kimyoviy tozalash jarayonidan o'tkaziladi. Maxsus o'stirish inkubatorida o'simlikka yuqori harorat beramiz. O'simlik kritik holatga boradi, ammo lekin o'sishda davom etadi. Juda sekin bo'lsa ham o'sishda davom etadi va natijada virus o'z faoliyatini to'xtatadi. Inkubator ichida o'sgan qismi virussiz holatda, ya'ni sog'lom meristema holatda ajralib chiqadi. Ana o'sha meristemani keyin biz keyingi bosqichga, ya'ni o'sha mikroklonal ko'paytirish bosqichiga kiritamiz. Endi biz 100% komil ishonch bilan ayta olamizki, ana o'sha ko'paytirayotgan o'simligimiz viruslardan va har xil yot kasalliklardan xolis sog'lom o'simlik olinadi. Har tomonlama milliy muhitga moslashgan va albatta bizning iqlimimizda sog'lom o'sib keta olishga menimcha kafolat bo'ladi. Albatta. Assalomu alaykum. Jamshid aka, bu yerda qanaqa tajribalar o'tkazilgan? Asosan bu yerda sabzavot ekinlari seleksiyasi va urug'chilik bo'yicha tajribalar o'tkaziladi. Mana shu dalamizda olingan namunalarni mana shu xonaga olib kelib, laborantlarimiz, assistentlarimiz va doktorantlarimiz bilan birgalikda barcha ma'lumotlarni jamlab, maxsus dala daftariga kiritib boramiz. Bu yerga kirishim bilan meni e'tiborimni tortgan mana bu stoldagi jihozlar bo'ldi. Bu yerda siz ham ko'rayotgan bo'lishingiz mumkin, har xil rangdagi iplar, konvert, qog'oz hamda pinsetlarni ko'rishimiz mumkin. Xuddi tikuvchilik jihozlariga o'xshaydi, lekin bu nima uchun kerak bo'ladi tajribada? Bu asosan o'sha seleksiya jarayonida ketadigan materiallar. Har bir navni yoki har bir o'simlikni, masalan, biz pomidorni mana shu ipni bugun 6-chi sana bo'ladigan bo'lsa, 6-chi sanada ochilgan gullarni bog'lab chiqamiz va pushti ip bilan. Keyingi masalan 3 kun, 4 kun yoki 5 kun o'tgandan keyin keyingi ip bilan bog'lab chiqamiz. Agar biz 10-chi sana bilan qo'yadigan bo'lsak, 10-chi sanadagi ochilgan gullarni bog'lab bu metga bo'lib qoladi. Hosil pishgandan keyin terishga bizga qulay bo'ladi, chunki 10-chi sanada pishgan hosilni o'sha
Necha kun? 110 kunda agar pishadigan bo'lsa, o'sha kunda biz bemalol hosilni terib, seleksiya jarayonini, o'sha aniq ma'lumotlarga ega bo'lamiz. Demak, aynan mana shu iplar bizga sanamizni belgilab beradi. Konvertlar nima uchun kerak? Konvertlar maxsus bu konvertlar o'sha changlash uchun kerak bo'ladi. Agar biron-bir o'simligimizni changlatadigan bo'lsak, biz mana shu maxsus bu maxsus bu nima? Qopchalar. O'sha gulni maxsus mana shu qopchaga qo'yib qistirib qo'ysak biz unda changlanishni oldin olamiz. Masalan, shamol yordamida yoki hasharotlar yordamida changlanmay qoladi. Shu aniq o'z-o'zidan changlanadi. Qolgan predmetlarchi? Qolgan predmetlar mana bu narsamiz, masalan, har bir o'simlikni masalan, yer yong'og'ida, yer ostki qismida bo'lganligi uchun yer ostiga mana shu sanani qo'yib yoki bir nimani qo'yib, belgi sifatida o'sha o'simlikni tagiga qo'yamiz. Bu yerda namda boshqada chirimaydi, aniq yaqqol turadi. Demak, bu ham aynan o'sha o'simlikni ma'lumotlari uchun. Ha, seleksiya jarayonida foydalanadigan materiallar. Qolgan paketlarimiz ham xuddi shunaqa. Bu yerda o'simliklarni ham ko'ryapmiz. Qanaqa o'simliklar nima uchun aynan mana shunday issiq xonalarda? Chunki xonamizni aytish kerak, haqiqatan ham issiq. Hozir kirgan xonamiz qalampirdi. O'sha 40 og'ayin degan navini olib kelib qo'ydik, lekin o'sha seleksiya jarayonida bularni ham birov-birovga changlatishimiz, o'sha gullarning ochilishi va boshqa nimalarda foydalanamiz. Ekinlarimiz uchun aynan mana shunday iliq ob-havo. Ob-havo kerak. Har bir o'simlikda optimal harorati bo'lishi kerak. Mazkur laboratoriyada nechta nav hayotga tatbiq etilgan? Ha, mana shu 2 yil ichida 10 dan ziyod navlarimiz ilmiy ishlab chiqarishga tavsiya etilgan. Qanday navlar? Bularni ko'rsata olamizmi? Endi bu yerda mana asosan amarantimiz bor. Mana 4 ta amarantimizga 4 ta patent olingan, ishlab chiqarishga joriy qilingan. Mana 4 ta patentimiz. Qolgan sabzavotlarimiz ham bor. Bu yerda topinamur bor, qovoq bor, yana boshqa sabzavotlarimiz ham bor. Mana 2020 yilda kartoshka seleksiyasi urug'chiligi degan kitobimizni ham o'quv qo'llanma chop etildi. Mana bu yerda sabzavot ekinlarimizni urug'chiligi ham nima deganmiz, o'sha bizni olimlarimiz kafedramiz tomonidan yaratilgan navlarni bir qanchasini shunga namuna sifatida qo'yganmiz. Chunki laboratoriyamizda mana shu narsalar ya'ni saqlanmoqda. Rahmat jamiyatdagi ma'lumotlar uchun. Demak, bu yerda kelib bo'lsa-da talabalar, magistrlar hamda doktorlar o'zlarining amaliy tajribalarini ham amalga oshirishlari mumkin. Bu laboratoriyamiz, demak, molekulyar biologiya va biotexnologiya laboratoriyamiz. Ya'ni bu yerda asosan mana shu o'simliklarni kasalliklariga qarshi biologik kurash tizimi. Ya'ni mana o'simliklarda har xil kasalliklar bor. O'sha kasalliklarga kimyoviy preparatlar emas, biologik, ya'ni moddalarni, shtamplarini ajratib olib, ularni o'ziga qo'llaganda ularni nobud qiladi, ya'ni yo'qotadi. Rahmat. Bugungi kundagi ilmiy izlanishlarning natijasi nimalarni bizga namoyon qilmoqda? O'sha o'simlikka tushayotgan kasalliklarni davolash uslubiyotlari qanday kechmoqda? Tuproqdan ajratib olingan trixoderma lignorumining ikkita turi ajratib olinyapti, ya'ni trixoderma lignorum hamda trixoderma viridi hisoblanadi. Asosan bu ekologik sof mahsulotlarni olish va ularni yetishtirish bilan birgalikda bu narsani hafsa qilish mumkin. Sababi kimyoviy moddalarga nisbatan bu ekologik toza mahsulotlarni yetishtirishda eng samarali hisoblanadi. Bu issiq qonli hayvonlarga hech qanaqa salbiy ta'sirga ega emas. Ikkinchisi, qishloq xo'jalik o'simliklarining chiqindilarida bu o'sishi mumkin. Misol tariqasida mana o'sha biolaboratoriyalarda olingan, ya'ni o'sha chiqindilardan chiqqan arpa hamda bug'doylarning chiqindilariga shu bilan birgalikda, demak, o'sha somonning qaynatmasida misol tariqasida mana olishimiz mumkin. Mana o'sha bu yerda o'sha somonni maydalangan holatda bu narsani qilishimiz mumkin. Erta bahorda misol tariqasida Toshkent viloyati yoki ayrim joylarda e'tibor beriladigan bo'lsak, bug'doy hosili olinadi, uning tagidagi somonlari qolinadi. Bu yerda o'sha suspenziya sifatida bu narsa aralashtirib, sepilib, agar shudgor qilib, agar qishloq xo'jalik o'simliklari ekiladigan bo'lsa, ekologik sof mahsulotlarning olinishi. Ikkinchisi, o'sha kasalliklarga chidamli, ya'ni o'sha kasallik tug'dirish, ijlis chirish yoki o'sha so'lish kasalliklarini oldini olishda eng yaxshi samarali preparatlardan biri hisoblanadi. Demak, ilmiy izlanishlar bugungi kunda to'xtamayapti. To'xtamayapti. Hozirgi vaqtda, demak, mana ikkita yosh olimimiz mana shu ilmiy ishlar bilan doktorlik hamda PhD himoyasi arafasida turibdi. Endi qarang, bu zamburug' bilan davolash dunyo amaliyotida uchraydimi va qanchalik muvaffaqiyatli? Dunyo amaliyotida uchraydi. Misol tariqasida, misol uchun Rossiyada, Amerikada yoki rivojlangan o'sha davlatlarga olinadigan bo'lsa, hozirgi vaqtda ekologik mahsulotlarni olish, bu birinchi mahsulotning tan narxi qimmatligi,
İkincisi demek uysuz kalan hayvanlar hem de adamlarga türlü xil kasallik qo'zg'atuvchi kimyoviy moddalarni yo'qotilishini oldini oladi. Shuning hisobida butun dunyoda hozir ekologik mahsulotlarni olish texnologiyasi dolzarb vazifalardan biri bo'lib hisoblanyapti. Rahmat, biznesingizga muvaffaqiyat tilayman. Sog' bo'ling. Rahmat. Bu kiradigan laboratoriyamiz endi biz uchun eng respublikada dolzarb va juda ham zarur bo'lgan laboratoriyadan bittasi bu o'simliklar klinikasi. Marhamat. Marhamat. Kelsangiz, mana bu yerda endi qisqa laboratoriyada ilmiy jarayon ketyapti. Kichkina xonada, lekin bularni asosiy faoliyati mana shu maydonga borganda. Bu yerda kichkinagina bir joyda jarayonda bu amalga oshirilib, bu yerda tahlillar boshqalar olib boriladi, lekin bular bevosita borganda. Mana bitta misol qilib aytishimiz mumkin. O'simliklar klinikasi deganda bitta narsa borki, mana xonadonda tom orqalarida ekibotmiz. Fermerlarimiz umuman mana shu qishloq xo'jayini shug'ullanayotgani ko'pchiliklari eng ko'p qiynaladigani bu zarar ko'rinda va kasalliklarga qarshi kurashishda muammo bo'ladi. Qaysi dorini sepishni bilmaydi, yo qanaq qilib uni yo'qotish choralarini bilmaydi. Shuning uchun biz bu yerda o'simliklar klinikasi laboratoriyamizda, ya'ni o'simliklarni bevosita borib tahlil qilib, analiz qilib, demak, ularga tashxis qo'yib turib, ularni davolab ham keladigan laboratoriya. Ya'ni o'simliklar, daraxtlarni toknovdalar bor. Bevosita mana shu o'simliklarda uchraydigan zararkunandalarni barchasiga hamma texnologiyalar qilingan. Endi bu yerda mana men misol qilib bittasini ko'rsatishimiz mumkinki, bu Amerika Qo'shma Shtatlari bilan birga hamkorlikda Michigan universiteti bilan hozir hamkorlikda ishlayapmiz. Mississippi shtat universiteti bilan hamkorlikda ishlayapmiz. Bu ulardan olib kelayotgan va ular bilan hamkorlikda qilayotgan texnologiyalarimiz bittasi bu daraxtlarni davolash usuli. Ya'ni davolash, ya'ni biz qanaqa qilamiz? Hammamiz o'rganib qolganmizki, ya'ni daraxtga borib turib, dorini olib kelib sepish uni usuli. Uni sepganimizda uni insonga, tabiatga zarari bo'ladi. Va biz bu texnologiya qanaqaki, mana shu daraxtni tanasi deb oladigan bo'lsak, mana ham uni ko'rsatib qo'ygan. Mana buni o'zini maxsus ignasi, endi men bu yerda hozir ana qotganim yo'q, mana bu buni qoqiladi unga. Hali o'zini texnologiyasi bor. Mana endi bunga mana bu moslama shpritsga o'xshaydi, to'g'rimi? Shpritsga o'xshagan. Ha, shpritsmi bu? Bu shprits deb nomlansagan bo'ladimi? Shprits. Mana endi bunga o'simlik, mana bu yerda mana shu tizimli ta'sir qiladi, ya'ni sistemli ta'sir qiladigan preparatlarimiz bor, o'zini maxsus preparatlari bo'ladi buni. Mana shunga quyiladi va o'simlikka yuboriladi. Mana shu yuborilgan jarayonida bu o'simlikda suv yo'li bor o'zini yuradigan. O'sha yo'laklarga tushgandan keyin bu butun tanasi bo'yicha zahar tarqaladi. Ya'ni tarqalgandan keyin u bilan oziqlangan o'simlik oziqlangan har qanday zararkunanda nobud bo'laveradi. Shikastlangan daraxtlarimiz, olma bor, nok bordir yoki gilos bordir, shularga ham vaqti kelib, misol uchun o'simliklar klinikasi oddiy odamlarga ham xizmat ko'rsatish darajasiga kelamizmi? Ya'ni kim oddiy fuqarolarga? Mana shundayki bitta masalani aytish kerakki, hozirgi kunda har bir viloyatda hozir mana o'simliklar karantini bilan hamkorlikda biz Toshkent davlat agrar universiteti olimlari birgalikda hozir 140 dan ortiq o'simliklar klinikalari joylari tashkil qilindi. Bu kam juda. Chunki ko'pchilik aholida kerak bo'lsa har bitta mahallaga yetib boradigan qilishimiz kerakki, ya'ni uni biz hozir loyihasini ishlab chiqib, biz taqdimotini qilmoqchimizki, shu loyiha ustida ishlayapmiz. Mobil guruhlarini tashkil qilish, o'simliklar klinikasini mobil guruhini tashkil qilish, ya'ni maxsus o'sha haliga mikroavtobus hozir tashkil qilyapmiz. Bevosita xonadonni o'ziga borib, bu ko'rib turibsiz, hech qanaqa rangalari qilmaydi, bitta mashinani olasiz. Yengil uskuna boramiz. Kompyuterimiz bor. Ulangan borib o'simliklar namunani olamizdi, uni kasalligini yozarakmandasini aniqlab turib, biz bevosita o'sha yerda o'zida kurash chorasini xonadonni o'zi o'tkazib qo'yish imkoni joy edi. Mana shu mahsulotlarni ko'paytirish uchun 700 ta biolaboratoriyamiz juda katta binolar. Juda ko'plab elektr energiya sarflanadi, juda ko'plab oziqa, shakar, margarin deymiz, har xil oziqa muhitlari kerak bo'ladi. Biz endi ularni juda katta xonadonimiz mana shunaqangi bir kichkina laboratoriyalarda ham ko'paytirish texnologiyasini ishlab chiqdikki, ya'ni ularga sun'iy oziqa, ya'ni sun'iy qurt bizga desagan bo'ladi, mana unga oziqa, mana shu qurt vazifasini bajarib beradi bu. Bir dona qurtda biz boqqanimizda 7 ta 8 tagacha banata brakin olamiz. A bundan 50-60 tagacha bemalol qurt olish, brakin olishimiz imkoniyatiga egamiz. A mana shu narsani tayyorlab hozir biz patentga berganmiz, xalqaro patentda ham hozir bu narsa berilgan. Buni afzalligi katta-katta haligi oziqa muhitlaridan voz kechiladi. Unaqangi katta binolar, elektr sarflari va kichkina laboratoriyalarda o'tirib xohlagancha miqdorda biz bevosita fermerlarimizga, tomorqa yer egalariga
qishloq xo'jaligiga kerak bo'ladigan miqdorda yetkazib berish imkoniyati yaratiladi. Demak, har tomonlama samarali usul vujudga keldiki, oldingi katta biolaboratoriyalarga o'xshagan joy, elektr energiya sarfi kerak emasdi. Mana bu sun'iy oziq orqali ularni ko'paytirish imkoniyati. Endi hal dala sharoitida ham uni ko'ramiz hali. Bugungi kunda biz o'sha biolaboratoriyalarda foydali hasharotlarni ko'paytirishni intensiv usullarga o'tkazish bo'yicha ilmiy tadqiqotlar olib bordik. Bunda asosan mana shu qishloq xo'jaligi uchraydigan keng tarqalgan zarar kunandalar, masalan g'o'zada uchraydigan ko'sak qurti, umuman pomidorda uchraydigan zarar kunandalarga qarshi foydali intifaklarni ko'paytirishni intensiv usullarda ko'paytirish texnologiyasini ishlab chiqdik. Buni in vitro usuli deb atash mumkin ilmiy tilda. Endi bunda foydali hasharotlarni ko'paytirish oldingi eski usulga qaraganda bir necha baravarga ish tezlashadi. Buni sababi, asosiy sababi masalan o'tgan o'sha oldingi mana hozirgi endi mana ko'paytirilyapti oddiy usullarda ba'zi laboratoriyalarda. Endi bunda asosan margarin, shakar ko'p talab qilinadi. Sababi birinchi, foydali hasharotni ko'paytirish uchun unga oziqa sifatida zarar kunandani o'zini ko'paytirib olish kerak bo'ladi. Bu albatta ko'p vaqtni talab qiladi, ishchi kuchini. Endi in vitro usulda esa o'sha zarar kunanda, masalan ko'sak qurti, ko'sak qurtini tarkibida qanaqa masalan elementlar borligini biz o'rganib chiqib, o'shanga xos bo'lgan o'sha moddalardan, elementlardan biz sun'iy oziqa tayyorladik va sun'iy qurtchalar ishlab chiqib, shunda brakullarni ko'paytirishni yo'lga qo'yildi. Bu usulda albatta foydali hasharotlarni qisqa muddatlarda keng hajmda ko'paytirish imkoniyati yaratiladi. Birinchi o'rinda va o'sha mavsumda zarar kunandalarini miqdorini biolaboratoriyada foydali hasharotlar bilan ularni sonini boshqarish imkoniyati yana ham kengayadi. Kimyoviy usulsiz ham oddiy tabiiy usulda hasharotlarni ko'paytirish, foydali hasharotlar orqali o'simlikni zarar ko'ndalardan xoli qilishga yangi yo'l bu. Xuddi shunday, albatta. Navbatdagi bizning manzilimiz an'anaviy seleksiya va urug'chilik laboratoriyasi bo'ladi. Bu yerda aynan g'o'za parvarishidan, undan tashqari urug'chilik masalalari bilan bog'liq bo'lgan barcha masalalar laboratoriya usulida hal qilinadi. Assalomu alaykum. Salom alaykum. Bugungi kunda ushbu laboratoriyalarning ahamiyati to'g'risida olimlar juda ko'p gapirishdi. Umuman hamma laboratoriyalar bu ilmning qoni, shunday ufurib turgan miyasi desak mubolag'a emas, to'g'rimi? To'ppa-to'g'ri. Hozirgi kunda respublikamizda an'anaviy seleksiya usullari juda keng rivojlanmoqda. Lekin an'anaviy seleksiya usullari ham o'z ahamiyatini yo'qotgani yo'q. Chunki mana hozir respublikamizda ekilayotgan ekinlarning deyarli ko'pchilik navlari o'sha an'anaviy seleksiya usullari bilan yaratilgan bo'ladi. Bizning laboratoriyamiz an'anaviy seleksiya urug'chilik laboratoriyasi deb nomlangan bo'lib, uning asosiy maqsadi o'sha rayonlashgan navlar ichida Toshkent viloyatida iqlim, tuproq iqlim sharoitlariga mos navlarni tanlash, undan tashqari yangi navlarni yaratish hamda dala sharoitida va issiqxona sharoitida yetishtirilgan hosilning sifatini mana shu laboratoriyada zamonaviy asbob-uskunalarda aniqlash hisoblanadi. Demakki, bugungi kunda an'anaviy usulda yetishtirilayotgan mahsulotlarni yanada unumdorligini oshirish, to'g'rimi? Bizning iqlim sharoitimizda yanada ko'proq manfaat yoki foyda beradiganga aylantirish ustida ilmiy va uslubiy ishlar olib borilmoqda. Albatta, chunki har bir ekin uni sifatli hosil yetishtirish uchun ekiladi. Shuning uchun biz mana shu laboratoriyada hosil sifatini aniqlab, yanada yuqori sifatli hosil beradigan navlarni tanlab yetishtirishga harakat qilamiz. Endi biz bevosita laboratoriyada amalga oshirilayotgan izlanishlar bilan yaqindan tanishsak. Rahmat kattakon. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Salomatmisiz, charchamasdan. Bu bizni e'tiborimiz tortayotgan narsa bug'doy ustida olib borilayotgan siz tomonidan qilinayotgan laboratoriya tekshiruvlari bo'ldi. U ham bo'lgan bo'lsa, klikovinani yopishib qolqidligini aniqlash va umuman bog'liq bo'lgan ko'pgina jarayonlarni avvalgiga o'xlab kunlab emas, bir necha soniyada chiqarish imkoni yaratilgani deb aytishdi. Shu to'g'rimi? Albatta, bu juda ham asosli to'g'ri gap. Avval biz klikovinani oqsildi, alohida-alohida qurilmalarda ancha vaqt sarflab, har birini alohida xamir qorib, alohida aniqlardik. Bugunga kelib 2-3 minut ichida juda ham tezkorlik bilan bu donning sifat ko'rsatkichlarini aniqlash imkoni yaratildi zamonaviy laboratoriyalar yordamida. Bu mahalliy menimcha urug'lar hammasi, to'g'rimi? Bizning donlarda bilasiz, biz donli ekinlarda asosiy ekinlardan biri bu non qilinadigan, bug'doy o'simi yuladigan bo'lsa, bu
bug'doy o'simligini lalmikorlikda yetishtiriladigan, sug'oriladigan yerda yetishtiriladigan va har xil mintaqalarda yetishtiriladigan bug'doy navlari bir-biridan klikovina jihatdan farq qiladi. Bu klikovina bir-biridan farq qilishi ilmiy izlanishlarda albatta o'rganiladi va tezkorlik bilan bu qurilma asosida olib boriladi. Masalan, jarayon yengilmi? Jarayon yengil. Ko'ramiz demak. 3 minut davomida bu narsa olib boriladi va ilmiy ishlar samarasini yanada tezlashtiradi. Oqsil klikovina va namligini aniqlash uchun ma'lum miqdorda urug'imizni solib olamiz va apparatga maxsus joylashtiramiz. Bu hozir ishlashni boshladi, to'g'rimi? Yanchishni desa to'g'riroq bo'ladi. Bu tegirmoncha yanchib tushmoqlayapti. Yanchilish davomida 1 minut vaqt ajratilyapti buning uchun. Buni alohida olamiz. Mana tayyor yanchilgan bug'doy uni buni aniqlash uchun biz asbobga o'rnatamiz. Bu qurilma asbob yordamida qo'yilgandan keyin 3-4 sekund ichida albatta Misal masni bosgandan keyin oqsil klikovina va donning namligini aniqlab beradi 3-4 sekund ichida. Avvallari mana shu amaliyotga o'rtacha hisobda qancha vaqt ketardi? Agar namunalar, masalan, har bitta namunani alohida qurilmada, alohida qo'l bilan xamir xorib, xamirni suvda yuvib aniqlash uchun juda ko'p vaqt talab etilar edi. Bugungi kunga kelib, seleksiya jarayoni juda ham rivojlanishi bo'lmasa, bu qurilmalarni ahamiyati shundaki, ilmiy ish jarayonini juda ham tezlashtirib beradi. Rahmat kattakon. Aynan sizdan yondosh hududda faoliyat yuritayotgan yana bir olim bizni e'tiborimizni tortdi. Uyam bo'lgan bo'lsa, oddiy chigitdan qilinayotgan izlanishlar, to'g'rimi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ushbu qurilmamiz asosan moyli ekinlarni tarkibidagi moyning miqdorini aniqlashda xizmat qiladi. Bundan foydalanamiz. Bu juda ham qisqa vaqtda aniq ma'lumotlarga ega bo'lishimizni ta'minlaydigan qurilma hisoblanadi. Yangilikmi bu biz uchun? Bu albatta biz uchun yangilik, chunki men o'zim ham ilmiy tadqiqot ishlarini bir necha yil muqaddam oldin amalga oshirganman, lekin moyli miqdorini aniqlash uchun juda ko'p nima jarayonlarga to'g'ri kelgan bo'lardik. Masalan, bir mana shu namunamizni hozir 2 daqiqani ichida men buni moydorlik darajasini aniqlash imkoniyatiga ega bo'ldik. Hattoki shunda 2 daqiqa ichida deyapsiz. Hattoki o'sha bitta namunani 2 daqiqadan ham kam muddatda buni aniqlashimiz mumkin ekan. Ya'ni hozir o'sha biz asosan g'o'za chigitining tarkibidagi moy va namlik miqdorini aniqlashga harakat qilyapmiz. Yaqin o'zi kirityapmiz, ya'ni paxtachilik bo'yicha qilamiz. Probirkamizni qo'ydik, mana hozir umumiy og'irligini aniqlab oldik. Hozir ana jarayon davom etyapti. Biz bundan tashqari, masalan, g'o'zadan tashqari soya, shu moyli ekinlarni urug'lardagi tarkibidagi chigit miqdorini, o'sha yog' moy miqdorini ham aniqlashga imkoniyat yaratadi. Mana hozir qurilmamizni aniqlab oldik. Endi buni o'sha moydorlik darajasini ko'rsatadi mana. Qo'yildi. O'rtacha hisobda 2 daqiqacha vaqt ketar ekan. Hamma jarayonni agar e'tibor qilgan bo'lsak, ko'ramiz. Shu 2 daqiqa berdi. 2 daqiqa vaqt davomida mana hozir chiqarib berdi. Hozir buni ma'lumotini ko'radigan bo'lsak, o'rtacha hisobda shu 2 daqiqaga ham bormadi. Masalan, mana o'sha hozir namunamizni chigitini tarkibida 17.8% moy miqdori bo'lsa, namligi 8.4% ni tashkil etdi. Rahmat kattakon. Demak, bu ham olimlarni ishni yengillashtiryapti, izlanuvchilarga esa har tomonlama qulaylik yaratish bo'yicha va moylilik miqdorini tezda ko'rsatib beryapti. Bu ilmiy ishga ancha muvaffaqiyat, to'g'rimi? Yengillik. Hozirgi vaqtda ilmiy tadqiqot ishlari bilan o'sha shug'ullanadigan tadqiqotchilarimiz ham bu namunani bizlarga olib kelib, bevosita o'zlarini birgalikda moy miqdorini aniqlash imkoniyatiga ham ega bo'ldik. Mana biz bir nechta namunalarni aniqlab chiqdik. O'sha aniqlangan o'sha g'o'zadagi o'sha moy miqdori 20.174%dan masalan 13.7%gacha bo'lganligini mana bevosita biz aniqlab o'sha
natijaga ega bo'ldik. Mazkur laboratoriyalardagi tajribalar hayotga qanday tatbiq etilishi sizga ham qiziqmi? Eng asosiysi bugungi kunda mana shu yerda amalga oshirilayotgan ilmiy izlanishlarning amaliy ifodasi sifatida aynan dalada bo'layotgan jarayon hammamizga qiziq, shunday emasmi? Albatta, demak, ikkinchi qism aynan dalalarda bo'ladi. Bizni kuzatish davom etadi. Dan biz 50 gektarlik tajriba dalasiga yetib keldik. Bu yerda qanday ishlar amalga oshirilishini esa Botir aka so'zlab beradilar. Marhamat Botir aka. Rahmat. Demak, bu maydonimiz bizni asosan mana shu qishloq xo'jaligi ekinlarini seleksiya yo'nalishida va yangi innovatsion texnologiyalarni sinovdan o'tkazadigan, ya'ni tajriba o'tkazadigan maydonimiz hisoblanadi. Ya'ni bu yerda paxtachilik, sabzavotchilik, don dukkakli ekinlar, poliz ekinlari bo'yicha, demak, bevosita daladagi demek işlerimiz, tajribalarimiz mana shu maydonda amalga oshiriladi. Ya'ni bu maydonda eng yaxshi navlarimiz, mana respublikamizda yaxshi pomidor navlari, yo sabzavot, yoki bo'lmasam kartoshka, yo paxtachilik sohasi bo'lsa paxta, mana shu yaxshi navlarini olib kelib, bu yerda ekib, yaxshi-yaxshi navlarini bir-biriga, demak, bu yerda chaqishtirish jarayonlari deymiz, ya'ni seleksiya yo'nalishida ularni shu yerda tajribalari olib boriladi va buni natijasini olib, demak, bevosita laboratoriyada tahlil qilinib kelgusida mana shu navlar yaratilish jarayoni birinchi bosqichlari mana shu maydonda amalga oshirilib boriladi. Demak, o'sha laboratoriyadagi ilmiy izlanishlarning natijasi aynan mana shu dalalardan namoyon bo'ladi. Bu yerda kimlar ishlashi mumkin, tajriba o'tkazishlar? Bu maydonimiz asosan mana shu Toshkent Davlat Agrar Universiteti va Qishloq xo'jaligi vazirligi tizimidagi ilmiy tadqiqot institutlari bor, 10 dan ortiq. Mana shu xodimlarini bevosita mana shu joyda hamkorlikda birgalashib talabalarim, bevosita amaliyotlarim, shu sohaga taalluqli bo'lgan yo'nalishdagi talabalarimiz, magistrlarimiz, ilmiy xodimlarimiz, doktorantlarimiz bevosita dala amaliyotlarini, tajribalarini mana shu maydonda olib boradi va bu yerdagi natijasini, demak, aytganimizdek, bu yerda laboratoriya sharoitida ularni tahlili va kelgusi navi yaratishda nimalarga yana e'tibor berish kerak, ularni yog'lilik miqdori yo boshqa miqdorlari bo'yicha tanishganimizdek, bu yerda, demak, u jarayonlar amalga oshiriladi. Tushunarli, siz yana bir ma'lumotni aytdingizki, mana shu tajriba dalalarimizdagi tajribachilar, olimlarimizni yoki magistrlarimizni 10 tasini qiladigan ishni mana shu maxsus dronlar bajara oladi 40 daqiqani ichida dedingiz. Mana shu qurilma bizni e'tiborimizni tortdi va bu qishloq xo'jaligidagi o'simliklarni, ekinlarni himoya qiluvchi biologik jonzotlarni dalalarga tarqatuvchi maxsus dron va uni qanday ishlashini ham Botir akadan eshitamiz. Botir aka, qishloq xo'jaligi sohasida bizda eng katta muammo mana shu zararkunda kasalliklarga qarshi kurashda ekologik sof-toza mahsulot chiqarish. Ya'ni respublikamiz dunyo bo'yicha men ayta olamanki, qishloq xo'jaligi mahsulotlarini yetishtirishda, ayniqsa mana shu paxtachilik va g'allachilik sohasida biologik himoya qilish, ularni ko'paytirish, qo'llash bo'yicha birinchi o'rinda turadi dunyo bo'yicha. Endi bizda eng katta muammo mahsulotlarimiz bor, ishlab chiqaramiz. Mana trixogramma mahsulotimiz bor, braken degan mahsulotimiz bor, oltin ko'z. Endi bularni dalaga tarqatish, ya'ni dalaga o'z vaqtida qo'llash
Agar buni o'z vaqtida qo'llamasak, zararkunandalarni sonini boshqarish murakkab. Kimyoviy preparatlarsiz toza mahsulot ishlab chiqarish uchun mana bu olimlarimiz tomonidan 10 gektar maydon agar paxta deb oladigan bo'lsak, mana shu 10 gektar maydonimizga 10 ta odamni jalb qilib, uni mahsulotni tarqatishimiz kerak. Kun davomida. Kun davomida. Mana shu bir kun uni vaqti o'sha bilan tarqatish bilan o'tadi 10 ta odamimiz. Bu qurilmada? Bu qurilmamizda esa, ya'ni 40 minutda ichida o'sha 10 gektar, ya'ni 10 ta odamni bir kunlik qiladigan ishini bu 40 minutda vazifasini bajaradi. Vaqtdan yutamiz. Vaqtdan yutamiz. Hamda o'z vaqtida qo'llash imkoniyati ham bo'ladi. Va buni yana bir afzalligi shuki, bevosita mana shu dalani bemalol suvga olish mumkin, sug'orilgan maydon bo'ladi. Uni yetilishini yetilmaydi, kutib o'tirilmaydi bunda. Bu bemalol o'sha vaqtda ham buni tarqatib vaqtida demak, uni himoya qilish imkoniyatini beradi. Bu qurilmamiz kim tomonidan? Bu qurilmamiz biz ana shu Toshkent Davlat Agrar universitetining olimlari tomonidan yaratilgan bo'lib, ya'ni mana shu maxsus o'zini o'sha hali trixogramma foydali hasharotimiz, ya'ni biolog vositamiz joylashtiriladigan joyi, ya'ni o'shanga joylashtirib qo'yib, keyin bu o'zi demak, bevosita mana shu dalaga bir xil me'yorda tarqatish demak, programmasi qilingan, mana shu asosida bir xil qilib tarqatib ketadi. Ayni paytda mana shu narsalarni tushunish osonroq bo'lishi uchun dalada uchirib ko'rsatish iloji bormi? Albatta, hozir agar kelinglar, marhamat. Ko'rib turibsiz, hozir texnologik jarayon boshlangan, ya'ni kim g'o'zaga ishlov berish nuqtai nazaridan biologik, ya'ni kim biolaboratoriyalarda yetishtiriladigan foydali hasharotlarni tarqatish uslubi bo'yicha hozir mana hamkasbim suhbat olib boryapti, lekin bir narsa bizni diqqatimizni tortdi, uy ham bo'ladigan bo'lsa, mana bu kabi dalalarda ochig'i so'nggi yillarda yangi navlarni yetishtirish va undan tashqari bugungi kundagi seleksiya masalalariga bunaqa katta ko'lamda e'tibor berilmagan edi. Biz aynan bugungi kundagi mana shu mashaqqatli mehnatni amalga oshirayotgan zahmatkashlar bilan suhbatlashamiz. Yangiliklar bilan sizlarni vaqt etamiz. Marhamat. Furqat aka, so'nggi yillarda Andijon tajribasi to'g'risida biz ko'p eshitib boryapmiz. Bot-bot bu narsa to'g'risida turkum lavhalar, hattoki reportajlar tayyorlab efirga uzatilyapti. Bu ham bo'lgan bo'lsa, soya haqida, ya'ni kim ikkilamchi ekin sifatida ekib turib, daromadni har tomonlama maqbul olish yo'llari to'g'risida. Aslida bu bizning mintaqamiz uchun va bizning mamlakatimiz uchun yangilik, shunday emasmi? Albatta. To'g'ri aytdingiz. Mana bugungi kunda nafaqat respublikamiz, butun dunyoda eng ko'p moyli ekin sifatida ekilayotgan ekin soya hisoblanadi. Oziq-ovqat mahsulotlari tayyorlash bo'yicha yer yuzida 4-chi o'rinda turadigan va katta maydonda ekilayotgan ekin. Haqiqatan darhaqiqat aytib o'tganingizdek, respublikamizga yangi kirib keldi bu o'simlik. Oxirgi shu 3-4 yil ichida prezidentimizning qarorlari bilan shu soya ekinini, ekin maydonini ko'paytirish va bizni iqlimimizga mos bo'lgan navlarni yaratish, ularni seleksiyasi, urug'chiligi bilan shug'ullanishga katta e'tibor qaratilyapti. Bizda mana bugun mana shu tajriba xo'jaliklarimizda chetdan keltirilgan navlarni o'zimizga mos bo'lgan va o'zimizning iqlimlashgan navlarimiz bilan chatishtirib, hosildorlikni oshirish ustida ish olib borilyapti. Bizni o'zimiz respublikamizda ham bir qancha ilmiy tadqiqot institutlari tomonidan navlar yaratilgan, o'zimiz respublikamizga mos bo'lgan va takroriy ekin sifatida ekilib, undan sifatli hosil olishni agrotexnikasi va uni seleksiyasi, urug'chiligi bilan shug'ullanish muhim bo'lib kelmoqda. Qarang, bugungi kunda soyani hattoki suti olinyapti. Undan tashqari undan deyarli tayyorlanmayotgan mahsulotni o'zi yo'qda. Demakki, bu ham fermerga, qishloq xo'jaligi xodimlariga har tomonlama qo'l kelish bilan birgalikda moddiy manfaatdorligini ham oshirishi tayin-ku. Albatta. To'g'ri aytdingiz. Mana 1 kilogram soya donidan 8-10 litrgacha sut olish mumkin. Yana bir narsani ta'kidlash kerak. Bundan olinadigan mahsulot aynan sutni o'zi ham chorva mollaridan olinadigan sutning tarkibidan qolishmaydigan sut. Tarkibida inson organizmi uchun almashinmaydigan 12 ta aminokislotaning borligi. Yana bir narsa, tez yaxshi, tez hazm bo'luvchi va juda ham organizmga kerak bo'lgan 55% gacha oqsilning mavjudligi. Yana bir tomoni ham dukkakli ekin bo'lganligi, ham oziq-ovqatda ishlatilishi. Yana bir tomoni bundan sifatli, tez hazmlanuvchi o'simlik moyi ham olinadi. Yana bir tomoni mana bugungi kunda
ekologik şəraiti yaxşılaş, tıprağ unumdarlığını aşırış, su, yer resurslardan unumlu və samarəli faydalanış üçün dükkəkli ekin bölgən üçün tıprağda biologik azot toplayır və unumdarlığını aşırıb getirir. Hatta olan diyor ki makbul. Bizim mintaqamız üçün ki aynı müddəa, doğru mu? Aynı müddəa bugün. Sağ olun. İşiz geri başlayımıza. Biz ise nabattaki manzilimizni moş və laviya yetiştiriş üstüde iş olib borayotgan olimlar mehnatiga qaratamiz. Lolaxon bugungi kunda xalqimizni eng suyub va sevib iste'mol qiladigan va taomnomasidan eng ko'p qayd etilgan taomlar sirasiga aynan mosh va loviyadan tayyorlangan ovqatlar kiradi. Bu sir emas. Endi mana shularni ustida qanday seleksiya ishlari amalga oshirilyapti? Navlarni bugungi kunda o'zlashtirish va mahalliylashtirish ustida qanday ilmiy izlanishlar mavjud? Bizga ma'lumki, dukkakli ekinlarimiz asosan oqsil manbai bo'lib hisoblanadi. Inson organizmida asosiy qurilish materiali vazifasini o'taydi. Qimmatli yana bir xususiyatlari shundan iboratki, mana shu oqsil tarkibida almashinmaydigan aminokislotalar bo'lganligi uchun bu almashinmaydigan konsentrat ham deb yuritiladi fan tilida. O'zimizning mana hozir tajriba maydonimizda ko'rib turganlaringizdek, undan ortiq mosh va loviyaning yangi navlari ekilgan. Bular ham to'g'rimi? Bu mahallalar ham to'g'rimi? Bu boshoqli don ekinlari instituti tomonidan, Sholichilik ilmiy tadqiqot institutidan, qolaversa Toshkent davlat agrar universiteti olimlari tomonidan yaratilgan yangi navlar bo'lib, bularning afzallik tomonlari shundaki, bo'yining uzun bo'lganligi uchun bularni bemalol texnika yordamida yig'ishtirib olish mumkin. Yana bir afzalligi dukkaklari chatnamaydi. Shuning hisobiga hosilni biz nes nobudgarchiliklarsiz yig'ib olish imkoniyatini beradi bizga. Hozir mana 10 dan ziyod yangi navlar ustida ilmiy izlanishlar olib boryapti deyapsiz. Mana bularning barchasi bizning iqlim sharoitlarida o'zini qanday tutyapti? Ya'ni kim tuproqqa ko'ndimi, moslashuvchanmi? Undan tashqari ob-havoga qanday o'zini tutyapti? Bu yerdagi asosiy mana shu asosan mana shu navlarimiz o'zimizning respublika olimlari tomonidan yaratilgan navlar bo'lib, juda ham tuproq iqlim sharoitimizga moslanuvchan navlarimiz bor bu yerda. Qolaversa mana shu hosildorligi ham sentnerda hisoblaydigan bo'lsak, 1 gektar maydondan 28 sentnergacha takroriy ekin hisobidan ham hosil olib boryapmiz. Asosiy ekin bo'lsa-chi? Asosiy ekin turida bir muncha ko'proq, 30 dan oshiq bo'ladi. Takroriy ekin sifatida ham 25-28 sentner hosil olyapmiz hozirgi kunda. Biz bularni kelgusida elita va super elita uruhlarini yanada respublikamiz fermer xo'jaliklarini sifatli uruh bilan ta'minlashni o'zimizga maqsad qilib olganmiz. Rahmat. Ayni paytda tajribadan juda ham yaxshi o'tgan qishloq xo'jaligida ekinlarni zarar kunandalardan asrovchi yana bir usul bor. Bu haqda Botir aka bizga tushuntirib beradilar. Botir aka marhamat. Mana dalalardagi har bitta agatlarda o'simliklarga mana bunday oq qog'ozlarni yopishtirib qo'yganini ko'ryapmiz. Buni o'sha yuqorida aytganingiz bo'yicha yangi tajriba amaliyotga tatbiq etilayotgan endi. Bu tajribamiz hozirgi drondan tashqari dalaga tarqatish texnologiyasini yana bir usuli. Mana shu qadoqlarni ichida mana shu trixogrammani biz tuxumlari deymiz degan bo'ladi, g'umbaga desagan bo'ladi. Mana shular joylashtirib yopishtirilgan. Bular demak har xil yoshdagisi. Ya'ni bular biz osib qo'yganimizdan keyin 15 kun davomida buni ichidan trixogramma mana shu o'zining joydan chiqib bu zarar ko'rganlarda hammasini tuxumini borib chaqib yo'qotadi. Ya'ni bu texnologiya o'zi oddiy texnologiya. Yoki har 3 kunda trixogrammani qo'yib chiqish kerak. 3 kunda qo'yilmaydi. Bir marta qo'yiladi. Mana shuni o'zi 15 kun davomida shu dalada zarar ko'rganlarni sonini kamaytirib turadi. Mana bu texnologiyamiz hozirgi kunda Sirdaryo viloyatida, Farg'ona vodiysi viloyatlarida va Jizzax viloyatlarida demak bevosita mana bu qo'llash joriy etildi. Endi buni yana ham kengaytirish hozirgi kunda bu ishlab chiqarishga demak bevosita joriy qilingan, sinovdan o'tgan, ya'ni bu texnologiyamiz hozirgi kunda respublikamizni ko'plab maydonlarida o'sha amalga oshirilmoqda. Demak, optimal usul bo'lgani uchun ham amaliyotda o'zini oqladi. Yana bir narsa dehqonlarimizni qiziqtirishi aniq, ya'ni uni narxi qanaqa bo'lishi mumkin? Bu demak, bilamizki, kimyoviy preparat 1 gektar maydonga 800 mingdan 1 million atrofida tushadi. Mana shu ko'sak qurtining. Bu texnologiyamiz 100 ming so'm atrofida tushadi. 5 barobardan 10 barobargacha xarajatlarni qisqartirishni ko'rsatadi. Xarajatni ham qisqartiradi, ishchi kuchi ham qisqaradi. Undan tashqari, yetishtirayotgan mahsulotimizni ekologik toza bo'lishiga olib keladi. Ommaviy ishlab chiqarish qachondan boshlanadi?
Demek bu mahsulotlar tirxa grammi, braken, oltin kurs respublikamizda bor, ko'paytiriladi. Bizlarni olimlarimizni qilayotgan ishimiz endi uni tarqatish texnologiyasi, ya'ni uni samarali vaqtida qo'llash texnologiyasi, ya'ni ikki xil usulini hozir aytib o'tdik. Bittasi demak dron orqali tarqatilishi. İkincisi mana bu karton, tirxa kartalar orqali demak tarqatishi yo'lga qo'yilish. Bizda eng katta muammo buni tarqatish muammosi. Boshqa muammosi yo'q, uni ko'paytirish texnologiyalari bor. Rahmat Botir aka. Avgust hosilga hosil qo'shish oyligi ham, lekin mana qarang, ancha yillardan beri ko'pgina bizni o'zimizni qishloq xo'jalik mahsulotlarini seleksiyasi, aynan seleksiyasi ustida ko'p ish olib borilmagan edi. Buning natijasida biz ko'p yillar davomida menimcha milliy bozorlarimizda o'zimizga xos bo'lgan mahsulotlarni turlarini ko'paytirish degan bir tushunchadan ancha yiroq bo'ldik, shunday emasmi? Juda to'g'ri gapirdingiz. Hozirgi vaqtda aholi soni keskin ortib borishi, ekologik sharoitni yildan yilga og'irlashib borishi birinchi o'rinda butun dunyo davlatlari shu jumladan O'zbekistonda ham birinchi eng katta muammomiz bu oziq-ovqat muammosi hisoblanadi. Demak, kelajak avlodni batafsil, ya'ni vitaminlarga boy, sabzavot ekinlar mahsulotlari bilan bikamikus ta'minlash deganda biz nafaqat ma'lum mavjud bo'lgan sabzavot ekin turlari, balkim biz yangi sabzavot ekin turlarini respublikamizga iqlimlashtirib va assortimentini kengaytirish ham ko'zda tutilgan. To'g'ri aytdingiz, asosiy keyingi vaqtlarda sabzavot ekinlariga juda kam e'tibor berilib qolgan edi. Sababiki, asosan mahalliy navlarimiz har tomonlama shirin, suvlik, vitaminlarga boy bo'lishi bilan birga bitta kamchiligi asosan ularni bozorbobligi talabga, hozirgi zamon talabiga javob bermas edi. Hattoki kalibrovka qilinayotgan paytda ham o'sha katta kichikligiga e'tibor berilmas edi, aralashishga ketaverardi, to'g'rimi? Chunki bu narsani har bir hamma narsani ildizi iqtisodga borib taqaladi. Chunki shu kunga qadar, masalan, o'sha oxirgi 2 yilda sabzavot ekinlari seleksiyasi urug'chiligiga juda katta e'tibor berildi. Sababi hozirgi so'nggi 2-3 yilda deyapsiz, to'g'rimi? Ungacha ham e'tibor berilmagan. Ungacha e'tibor berildi, berilmadi deyolmaymiz, e'tibor berilgan, lekin faqatgina masalan, paxta, g'alla, seleksiyasi yo'nalishi bo'yicha ilmiy tadqiqot olib borgan, yangi nav yaratgan olimlar uchun stimul bo'ladigan, ya'ni har bir ekilgan maydon hisobidan urug' puli bo'ladi. Aynan shu narsa, ya'ni gonorar. Aynan shu narsa sabzavot ekinlari, moyli ekinlarga nisbatan qo'llanilmagan. Shu sabab seleksioner olimlarimiz bu yangi navlarni yaratish, ya'ni bozorbob yangi navlarni yaratish va unisida ilmiy tadqiqotlar olib borishga ularni iqtisodiy tomondan qiziqishi bo'lmagan. Hozirgi vaqtda, demak, olimlarimizni oldida turgan birinchi vazifa bizni o'zimizdan o'sha vitaminlarga boy, ota bobomiz sevib iste'mol qilgan sabzavot mevalarimizni saqlab qolish bilan birga uni sifatini dunyo standarti talablariga javob beradigan holatga chiqarish. Mana bitta savol. Qarang, bugungi kunda bizni bozorlarimizda asosan mana pomidorni ham bor yo'g'i 3 xil navi endi bizni ko'zimiz ko'rgan nuqtadan nazardan aytyapman-da taqdim etilmoqda. Bodringni ham bo'lsa agarda shu 3 xil navini ko'ramiz asosan. Endi so'rgan paytingizda bodring o'zimizdagi mahalliy orzu deyishadi. Yoki yangi chiqqan hozir mana pishtirang pomidor qilinyapti. Mana bu dalalarda qilinayotgan seleksiya natijasida bozorlarimizda yangi navlar paydo bo'ladimi? Ya'ni kim sabzavotchilikda? Xuddi shu narsa ustida hozir ishlayapmiz. Biz ham bizgacha sabzavotchilik ilmiy tadqiqot institutiga mana biz ham hozir ayniqsa oxirgi 2-3 yilda biz kafedramizda ham bu narsaga qattiq e'tibor berildi. Chunki qanaqa hozirgi vaqtda dunyo seleksiyasida navlarimiz asosan duragaylar ustida ishlanyapti. Sababi birinchidan duragaylar tashqi ekologik iqlim sharoitiga tez moslashuvchan, kasalliklarga bardoshli va ekologik sharoitda temperaturani o'sishi, pastga tushishi, baland ko'tarilishi faktorlar bo'yicha navlarga nisbatan ancha chidamli bo'ladi. Bundan tashqari, duragaylarda mevalarni razmer o'lchamlari boshqa taraflar, mana shu taraflardan bir xillikka ega bo'ladi. Pishi ham bir xil bo'ladi. Tushundim. Xo'p, shunaqa ahvoldamiz. Yaxshi fikr aytyapmiz. Lekin o'zimizni mahalliy segmentdagi urug'chiligimiz nimaga so'nggi paytlarda bu ahvolga tushib qolgan edi? Ya'ni kim seleksiya masalalariga e'tibor berilmaganligi, ya'ni kim yetarli demoqchiman-da, bir vaqtda xabarimiz bor, biz O'zbekiston hattoki juda ko'pgina mamlakatlarga urug' eksportini ham shug'ullangan. Bu bor narsa-ku. Hattoki sabzavot urug'larini ham juda ko'p mamlakatlarga, xususan Lotin Amerikasigacha bo'lgan qit'alarga, misol uchun, yetkazib bergan.
topa doğru. Çünkü bizde avval seleksiyamız ittifoq dorda biz asosiy seleksiyamız nav çıkarışga qaratilgan. Biz navlar çıkarganmiz. Navlar çıkarışdan asosiy maqsad dehqonlarimiz o'sha navni ekib yana qayta o'zining urug'ligiga olib o'zi yetishtirgan. Hozirgi vaqtda talab boshqacha. Hozirgi vaqtda asosan bozor talabini hisobga olishimiz kerak. Biz hozir murakkab duragaylarga ko'proq e'tibor qaratyapmiz. Bu qanaqasi? Duragaylarni duragaylar bilan chatishtirib murakkab duragaylar olyapmiz. Bu birinchidan asosan populyatsiya, hozir seleksiya uchun birinchi populyatsiya yaratib olamiz. Keyin turlar, ya'ni populyatsiya bu xillar. Xillar. Ha. O'shanga qarab asosiy belgilari bo'yicha biz tanlagan navlarni, biz tanlagan duragay yaratish uchun o'shanga to'g'ri keladigan asosiy otalik, ota-onalik formalarni yaratib olamiz. Undan keyin biz ular chatishtirib, ulardan keyin oladigan avlodlarimizni o'zi asosiy qimmatli xo'jalik belgilari bo'yicha tekshiriladi. Agarda qaysi xususiyatini oshirishimiz kerak bo'lsa, yo otalik bilan qayta chatishtiriladi yoki onalik bilan. Xuddi shunday qilib murakkab duragaylar olish natijasida biz seleksiya jarayonini qisqartiramiz. Agar bitta nav yaratishimiz uchun, masalan, 1 yillik sabzavot ekinlarida bizga 7 yildan 10 yilgacha talab qilinadigan bo'lsa, 2 yillik o'simliklarimizda 11 yildan 13 yilgacha talab qilinadigan bo'lsa, ya'ni 2 yillik o'simliklarda. Vegetativ organlarda bu narsa 4 yilga javob beradigan bo'lsa, vegetativ bilan ko'payadigan bir xillik olib kelish uchun. Murakkab duragaylarda bu narsa tez bo'ladi. Shuning uchun imkon qadar hozir dunyo seleksiyasi asosan murakkab duragaylar ishlayapti. Endi savol kelib tug'iladi-da, bugungi kunda mamlakatimizda aynan sabzavotchilik yo'nalishi bo'yicha nechta nav yoki duragaylar ustida umuman aytayapman-da, tajribalar olib borilmoqda. 50dan ortiq sabzavot ekin turlari bo'yicha seleksiya ishlari olib borilyapti. Juda ko'p bu deymaganimiz, hozirgi vaqtda davlatimiz tomonidan juda katta talablar qo'yilyapti. Olimlarni qo'llab-quvvatlash bilan birga talablar ham yangicha talablar qo'yilgan. Ayni vaqtda aytib o'tishim mumkin, juda ko'p ekin turlari, shu jumladan respublikamizda avval mutlaqo yetishtirilmagan ekin turlari bo'yicha ham juda ko'p ilmiy tadqiqotlar olib borilyapti. Xudo xohlasa o'ylaymanki, keyingi mana shu yana 2-3 yilda bularning natijasini ko'ra boshlaymiz. Demak, xalqimiz dasturxoniga aynan yangi bo'lgan yoki seleksiya yoki duragaylash natijasida hosil bo'lgan biz sabzavot mahsulotlarini bozorlarimizda ko'rish imkoniyatiga ega bo'lamiz, to'g'rimi? Albatta, biz nafaqat o'zimizni, xalqimizni dasturxonlarini turli xil sabzavot ekinlari bilan boyitamiz, balkim kelgusida biz Yevropa mamlakatlariga va qo'shni yaqin qo'shni davlatlarga ham eksport qilish arafasida turibmiz. Sog' omon bo'ling, ishingizga omad. Bu yerdagi 5 gektarlik maydonda 25 turdagi paxta navlari ekilgan bo'lib, mana bu ko'rib turganingiz ingichka tolali paxta navi. Asosan bu O'zbekistonda yaqin kunlarda seleksiyaga qayta joriy etilgan bo'lib, tekstil mahsulotlari ishlab chiqarishga mo'ljallangan. Mana shu paxta dalasidagi tajribalar haqida bizga Go'zal Xolmurodova so'zlab beradilar. Siz aytganingizdek, mana shu yer maydonlarida 25 dan ortiq nav va tizmalar joylashtirilgan. Bu paxta seleksiyasi urug'chiligi yetishtirish agrotexnologiyalar ilmiy tadqiqot instituti, genetika eksperimental biologiyasi instituti hamda genomika va bioinformatika markazi olimlari hamda bizning Toshkent davlat agrar universiteti seleksioner olimlari bilan birgalikdagi hamkorlikdagi ishlarni natijalarini ko'rib turibsiz. Mana shu siz ko'rib turgan o'rta tolali keng maydonlarda ekilib kelinayotgan turdan tashqari Gossypium barbadense L deyiladi fan tilida, bu ingichka tolali nav. Mana shu qayta ishlanadigan tekstil mahsulotlariga mo'ljallangan ingichka tolali paxtani O'zbekistonning qaysi hududlarida yetishtirgan ko'proq ma'qul? Ingichka tolali g'o'za navlari asosan Surxondaryo, Qashqadaryo, ya'ni janubiy mintaqalarda, Buxoro viloyatlarida asosan ekilib kelinadi. Hozir yana qaytadan ekila boshlandi. Shunga qaramasdan Toshkent viloyati tuproq iqlim mintaqasiga ham moslashtirish maqsadida mana bugungi kunda olimlarimiz tomonidan va Toshkent davlat agrar universiteti olimlari bilan birgalikda mana shu yer maydonlarida ham ko'paytirilib ko'rilyapti. Ya'ni urug'ini ham ko'paytiriladi. Buni afzalligi, demak, ingichka tolaligi, tekstil bobligi, mana demak, ham tolasining qimmat ekanligi bilan farq qiladi. Shu bilan bir qatorda olimlarning vazifasi uni rangini ham oqlilikka keltirish maqsad qilib qo'yilgan. Bu bilamizki, novvat rangda bo'ladi. O'zimiz o'rta tolaliga nisbatan farq qilgan holda. O'rta tolali mana paxtalarimizni, g'o'zalarimizni ko'rganingizda ham, demak, bugungi kun maqsadi hosil elementlarini sonining ko'pligi bilan ham mana bu Rashidon navini ko'rib turibsiz. 12-18 tagacha bu yerda ko'sak bor. Shu bilan birga mana ko'sagini yirikligi. Pirovard natijada 45-50 sentnergacha hosil olish mumkin degani.
Makkajo'xori haqida gapiradigan bo'lsak, juda ko'p ma'lumotlarni esga olishimiz mumkin. Jumladan o'sha mustaqilligimiz ilk yillarida respublikamiz bo'yicha bor yo'g'i 25 ming gektarga ekilgan bo'lsa, mana hozirgi kunda 120 ming gektar yerga ekilyapti. Hozir 120 ming atrofida ekiladigan bo'lsa, shundan 51 ming gektar asosiy ekin sifatida, 68 ming gektar atrofida bug'doydan keyin ikkinchi ekin sifatida ekilmoqda. Bu uchun biz nima qilishimiz kerak? O'sha ekiladigan maydonga sifatli, hosildorlik yuqori navlar yaratishimiz va urug' bilan ta'minlashimiz kerak. Mana men hozir o'sha ilmiy ishlarim mobaynida makkajo'xorini bir necha navlarni yaratish bo'yicha, mana uzoq yillik tajribam bo'yicha hozir mana shu kelajak 100 navini yaratdik. 2020 mana shu ekilgan maydondagi mana shu hammasi kelajak 100 navi. Kelajak 100 navi. 2020 yildan boshlab o'sha Buxoro, Xorazm va Namangan viloyati, Toshkent viloyati to'rtta viloyat uchun istiqbolli nav deb olindi. Buning o'sha innovatsion yangiliklari nimada? Bug'doydan keyin ekilgan maydonda ham o'sha asosiy ekinda ekilgan makkajo'xorni tepadan o'sha don hosildorligi bo'yicha bellasha oladi. Buning maqsadimiz o'sha chorvachilikni ko'k massaga donga bo'lgan ehtiyojini qondirishda o'z hissamizni qo'shmoqchimiz. Olimlarimiz bugungi kunda bu kabi navlar yoki seleksiya duragaylashtirish ustida juda katta ish olib boryaptilar. Bularning oqibatida dasturxonlarimizga yangi va bizni bozorimizga kirib kelmagan mahsulotlar bo'ladimi? Ya'ni kim oddiy fuqaro odamlar ham xaridorgilik nuqtai nazaridan ham to'yimlilik nuqtai nazaridan yangi misol uchun mana qarang, makkajo'xoriga yoki mana karamga, poliz ekinlari, dukkaklik ekinlariga ega bo'lishadimi? Albatta, ilgari bizga urf bo'lganda chet eldan urug' olib kelsa yaxshi bo'ladi, hammasi yaxshi. Yo'q, bizda o'sha chet el navlariga raqobat qiladigan o'sha o'zimizda navlarimiz bor. Ularni urug'ini ko'paytirib, ularni rivojlantirib, biz nima qilishimiz kerak? Mahalliy sharoitga ega bo'lgan rivojlangan o'sha navlarimizni ko'paytirishimiz kerak. Aynan biz tasvirga olish jarayonida bir narsa diqqatimizni tortib, uyam bo'lgan bo'lsa, tajriba maydonida xorijlik talabani ishtiroki. Uyam bo'ladigan bo'lsa, Agrar universitetda bugungi kunda ilmiy ish olib borayotgan xitoylik magistrant. Bizni iqlimimizga mos keladigan makka jo'xori ustida ish olib borayotgan ekanlar. Mana shu nuqtai nazardan ularning ham fikrlarini so'raymiz va nima uchun aynan Xitoydan bu yerga yuzlandilar va yaratilayotgan navni avvalambor Xitoyda sinovdan o'tkazganmizlar va bu bizning iqlim sharoitimizga qanchalik mos kelish nuqtai nazaridan savolman yuzlandik. Mr. Liu, o'sha yuqorida siz bilan gaplashgan paytimizda O'zbekistonga tashrif buyurishingiz, nega aynan O'zbekistonni tanladingiz ilmiy ish qilish uchun va undan tashqari mana shu navlarni bizni sharoitda kuzatishingiz va ilmiy ish qilishingizga nima asos bo'ldi? I love agriculture. Men Anhui Qishloq xo'jayi universitetidan bakalavriat bitirganman. Internetdan o'sha men izlab qaradimki, O'zbekistonda hamma sharoitlar bor. Qishloq xo'jayi rivojlangan, juda ham professorlar, kuchli professorlar bor. Shuning uchun ilmiy ish davom ettirish maqsadida shu universitetni tanladim. My major is genetics. Shirin jo'xori haqida gapiradigan bo'lsak, bu oziq-ovqatda juda ham ahamiyatga ega bo'lib, o'sha mineral oziqalarga o'sha to'yimligi bilan ahamiyatga ega. Hozir o'sha Xitoy navlarini O'zbekiston sharoitida ekib, rivojlantirib, shu o'sishini o'rganyapman. Kelajakda shu mahalliy navlar bilan chatishtirib, yangi nav yaratamiz. Bu ilmiy ishimning eng asosiy maqsadlaridan biri deb hisoblayman. Men ko'rayapmanki, O'zbekiston mo'tadil iqlimga ega bo'lib, o'sha olib kelingan navlar, o'rgangan navlar juda yaxshi rivojlanish bilan o'z natijalarini ko'rsatmoqda. Bu esa o'sha ilmiy ishda yuqori natijaga erishishni ta'minlaydi. Men kelib o'qishda va ilmiy ishlarimda shu narsaga amin bo'ldimki, juda katta imkoniyatlar yaratilgan. Shuni hisobga olib, Anhui Qishloq xo'jayi universiteti bilan yanada o'sha hamkorlikni rivojlantirish uchun men shartnomalar jo'natdim va ko'plab o'sha xitoylik talabalar bu yerga kelib, tajriba almashib, ilmiy ishlarni davom ettirishni xohlamoqda. Men ishonamanki, bu hamkorligimiz o'z natijalarini beradi. Mazkur dalada bo'layotgan tajribalarning natijadorligini tomchilatib sug'orish usuli kafolatlaydi. Aslida tomchilatib sug'orishda loyqa suvlardan foydalanish mumkin emas degan teoriyalarni aynan mana shu qurilma rad etadi. Sababini esa bizga professor Usmon Orqulov tushuntirib beradilar. Assalomu alaykum Usmon aka. Assalomu alaykum. Haqiqatan ham juda to'g'ri aytdingiz. Bizda respublikamizda tomchilatib sug'orish hozirgi paytda 20 ming gektardan ko'proq joyga joriy qilindi va bu yildan yilga ko'payib boraveradi. Hozirgacha biz ishlatilgan tomchilatib sug'orishimizning asosi
birinci elementi su manbayı ve alınadığı suyunun asası kısmını biz tindirip, havuzlarda bulakasını çöktürüp, ondan keyin işletirdik. Hazır yapıyordu, bana şey, yenge teknolojiyle sekin aslında Özbekistan'a kırıklığıyla başladı. Bittesi bana Türkiye alımları tamamından yaratılıyor ve biz geçe hazır kildir, birinci mazgir bizde sınavdan ot yaptı. Bana etbar bir paraydıken bu su manbayı da öte layıkı su akı yaptı. Bana şu alımı diyen suyunu biz alıp, birinci nasos orkalı, bana bu inşaatı bir yapmaz. Bu inşaatın asası vazifesi bana yaparak. Demek ki kildirken suda, tergibi de bugün layıklar, ösümlük kaldıkları, ösümlüklerin ildizleri ve su otlarını, ağırlaşmalarını bana şurada tutuladı ve onu paskı yöneltirdi. Neticede suumuz önce tozalanadı ve filtrelanadı. Kiyingi baskış filtre getirdi. Kiyingi baskış filtre bu suunu yana tozalıp, üçüncü baskış filtre getirdi. Belki korkutan mısın cerrahı? Yani. Mesela bana bu birinci başa tozalanan suumuz, layıklı çöpenden giyin. İkinci filtre bazası ötedi. Bana bu yerde demek mahsus kum filtreden ötken su yine bir madde tozalanıp çeng zerreçeleri kaladı bir de. Ondan ki bana bu üçüncü borçlu filtreleri ötedi. Üçüncü borçlu suda böyle bütünle tozalanıp delege gitedi. Bunun icabiyeti tamamen şundaki ki her bir tamçıya bar edilen suumuz demek tozlu halde tıkılıp kalmasından uzoq muddat ishlash kafolatini bergan holatda o'simizga yetkazib beradi. Endi mana shu loyqa suvlarimiz 3 ta filtrdan keyin nechi foiz toza bo'ladi? Endi bular 75-80%gacha tozalanadi. Shuncha demak xarajatlar bo'lmaydi. Bu quvvat hozir keladigan suvlarimiz 1 soatda 24 metr kub yetarli suv beradi. Agar 10 soat oqadigan bo'lsa, demak 240 metr kub suv bo'ladi. Navbat bilan 80-80 biz hozir joylashtirganmiz. Demak 3-4 soatdan 4 marta aylantirishda bemalol yetadi. Demak umumiy suvni tejalishi mana biz hozirgi shu sharoitda demak 47-48% tashkil etyapti. Agar e'tibor bergan bo'lsangiz, bundan bir necha yil avval, balkim hozir ham mana bu kabi gullarni hovlilariga ko'rk uchun, chiroy uchun ekishar edi. Xalqda uning nomi ham tojik bo'lgani uchun gul toji xoroz deya atalardi. Bu faqatgina manzarali o'simlikmi yoki bundan qanday foyda olish mumkin va buni uylarga ko'rk uchun ekishdan uni qishloq xo'jalik mahsulot yetishtirish nuqtai nazaridan yondashgan ma'qul emasmi degan savolga aynan navbatdagi spikerimiz bilan fikr almashamiz. Marhamat. To'g'ri aytasiz, haqiqatan ham aholimiz tomonidan shu davrgacha bu o'simlikda gultoji xoroz nomi berilgan, lekin amaranta o'simligi hisoblanadi. Bu o'simlikda o'zimizda xalqimiz faqat manzarali ekin sifatida yetishtirib kelinyapti shu vaqtgacha. Bizlar o'tgan yili yangi turdagi amaranta o'simlikni navlarini yaratib, patentlarini oldik. Bu esa qanaqa turlar, ya'ni chorvaga mo'ljallangan yoki parrandaga, baliqqa mo'ljallangan. Bo'yi 2 metrgacha o'sadigan ko'k massa gektariga 20 tonna, urug'i esa 3 tonnagacha beradigan amaranta yangi turlarini yaratdik. Bundan tashqari buni faqat chorvaga emas, oziq-ovqatiga ishlatish uchun, ya'ni sabzavot turlari ham mavjud. Buni sabzavot turlarini qanaqa qilib ishlatish mumkin degan o'z-o'zim savol tug'ilishi mumkin. Sabzavot turlarini esa o'sha barigini yoki poyasini o'sha yangi barglarini o'sha qaynoq suvda ishlov berib, dimlangan yoki qovurilgan yoki boshqa salatlarga ishlatish mumkin. Demak, buni iste'mol qilish mumkin, to'g'rimi? Qarang, gul toji xorozni qo'limizda yetishtirmizku, uni hattoki taomnomamizga qo'shib va darmondori sifatida ishlatish mumkinligini xayolimizga keltirmagan ekanmiz. To'g'ri aytasiz, haqiqatan ham buni dunyo bo'yicha olib qaradigan bo'lsak, juda ham turlari ko'p. Bizning yurtimizga hozirgi kunga 4 ta turi kirib keldi. Bizlar 4 ta turidan bittasi, ya'ni donga mo'ljallangan, chorvaga mo'ljallangan 4 ta navni yaratdik. Hozirgi kunda sabzavot sifatida foydalaniladigan turlarni, ya'ni navlari bo'yicha ish olib boryapmiz. Xudo xolisa, keyingi, ya'ni yillarda nasib bo'lsa, o'sha dasturxonimizga ham buni turli xil salat sifatida yoki oziq-ovqat sifatida iste'mol qilishimiz mumkin. Bu farmatsevtikada dorivor o'simlik ham hisoblanadi. Demak, seleksiya natijasida erishilayotgan yutuqlar zamirida bu, ya'ni gultoji xoroz amarantani juda katta keng ko'lamda ekish va uning ham urug'idan, ham bargidan, ham poyasidan unumli foydalanish imkoniyati vujudga keladi. Yana bitta narsani aytib o'tishim kerak, shu joizki
Bu o'simlik juda ham qirg'oqchilikka chidamli hisoblanadi. Hattoki 40 kun, 50 kungacha suv ichmasdan ham, sug'orilmasdan ham o'zini rivojlanish, ya'ni bosqichida to'xtab qolmaydi. Yoki sho'rxoq, ya'ni sho'rlangan yerlari ham yetishsa bo'ladi. Rahmat. Cho'rga chidamli o'simlik hisoblanadi. Demak, ayni pallalarda ko'rsatuvimizga ajratilgan vaqt ham o'z nihoyasiga yetay deb qolmoqda. To'g'ri, Dilshod aka, mana bozordan mahsulot, qishloq xo'jaligi mahsulotlarini olib yeyish juda ham oson, lekin bu yerga kelib, o'sha kun davomidagi tasvirga olish ishlarida uni yetishtirish qanchalik zahmatli ekanini tushunib yetdik. Aytmoqchisizki, yil davomida biz iste'mol qiladigan mahsulotlarning zahmatli mehnatini tasavvur qila olmas ekanmiz. Oddiy dalalarda odamlar ishlayapti degan xitobni aytamiz, xolos, to'g'rimi? To'g'ri, ayniqsa mana bu har bitta yashil, sariq, ko'k taxtachalarning tagida yangi tur, yangi duragaylar, yangi ishlanmalar olib borilayotgan va ular tez kunlarda O'zbekiston qishloq xo'jaligiga tatbiq etilishi biz uchun juda ham quvonarli hol albatta. Eng asosiysi bunda olimlarning izlanishlari kam ahamiyat kasb etmayapti. Dalalarda bu kabi holatlarni ko'ramiz, lekin oq xalatsiz. Ya'ni kim qishloq xo'jaligi xodimlari, fermerlar, dehqonlar zahmatli mehnatlari orqali dasturxonimizga juda mo'l va ko'l mahsulotlar yetishtiriladi. Lekin bular mana shu mahsulotlarni ser unum bo'lishi va har tomonlama iqlim sharoitlarimizga mos bo'lishi ustida xizmat qilayotgan olimlar. Juda to'g'risiz. Taraqqiyot formulasi ko'rsatuvini tomosha qildingiz. Biz navbatdagi dasturlarimiz orqali aynan taraqqiyot formulasi nimada yashiringanligi, eng asosiysi bizning milliy brendlarni yaratilishi ustida urug'chilik va umuman birga bog'liq bo'lgan mahalliy navlar ustida olinayotgan izlanishlar bo'yicha yana turkum ko'rsatuvlariga biz asos solamiz va tasvirga olamiz degan umidamiz. Hozircha esa aman bolin.